bismillahi rohmanir rohiym al mushawwiq ila talab al -il ilm kitobidan bugun 24 20. fevral 2020 yil kitobimizi yakuniy mavzusiga kelgan ekanmiz kitob o'qiganda foydalarni qaytlab qo'yib o'qishlik ya'ni masalan bitta kitob o'qib chiqqanda albatta yoningizda bir daftar tursin favoit daftari foydalar daftari raqamlab o'sha kitobdan foydali foydali gaplarni yozib yozib ketavering ana shunday qilib kitob o'qimas ekansiz kitob o'qimagansiz shuni bilib oling ya'ni bu yoqdan kiradi bu yoqdan chiqadi qachon kitob esida qoladi odamni har bitta kitobdan masalan o'nlab yuzlab o'sha foydalarni yozib qoldirish kerak ana shunda keyin o'sha foyda daftaringizni o'qisangiz hamma o'qigan kitoblaringiz ko'z oldingizga kelaveradi har bitta darslardan ham xuddi shunday foydali joylarini yozib qo'yishlingiz kerak aks holda bu yoqdan kiradi bu yoqdan chiqib ketaveradi darslar odam eshitgandek bo'lib ta'sirlanib qolaveradi lekin miyada hech narsa qolmaydi tolib ilm demak kitobxonlar safiga kirolgach ya'ni kitob o'qishga kirolgach albatta o'qiganda samara olib o'qishga harakat qilish kerak ya'ni foyda olib toki istagiga erishsin o'qigan charchog'i behuda ketmasin bu yoqdan o'qib bu yoq'idan chiqib ketmasin bunga eng foydali yo'l esa bu narsani ro'yobga chiqarishlikka foydalarni yozib qaytlab qo'yish qaysiki kitobdan yangi bir foydani uchratsangiz kamyob bir rivoyatni uchratsangiz yoki dalillangan bir tahrirlarni uchratsangiz ya'ni ishtihodlarnida yani yoki yangicha bir tartib uslublarni uchratsangiz bir kitobdan yoki kamyob rivoyat hikmatlarni uchratsangiz masalan yoki juda daqiq istibodlar ulamolarni ya'ni haligi foydalar olgan ko'pchilikni hayoliga kelmaydigan foydalarni olgan oyatdan masalan ana shu narsalarni uchratsangiz yoki juda nozik bir ishoralar olgan oyat hadislardan yoki nazoir degani qoidalar qoidalar olgan masalan oyat hadislardan ana shu narsalarni albatta daftarigizga yozib keting mana bu turlar har biri tolibi ilmda uning aqlini rivojlantiradi qalbini rivojlantiradi xos bir unga makonat beradi ya'ni odamni ana shu mushtahidlikka qo'ygan birinchi qadami bo'ladi odamda ishtihodni o'rgatadi endi foydalarni olishni o'zi bir yo'l olgandan keyin uni saqlab qolishni o'zi ikkinchi bir yo'l ya'ni foyda oldi desa odamlar o'ylaydiki bir kitob o'qiganda yoki hadis oyat o'qiganda bo'lishini o'zi kifoya o'ylaydi esdan chiqib ketadi u yozib qo'ymasa uni shuning uchun ham qarang mana dars qilyapmiz biz tugab ham qoldi o'zi inshaalloh tugaydi ham yaqinda ibn i soydul xotir kitobi bor soydul xotir kitobi ya'ni xotiralarni ovlash degani bu nima degani bu ya'ni inson gohida mana bunday tadabbur qilib turganda oyat o'qiydi hadis o'qiydi ana shunda bunday bir foyda pirti uchib chiqadi uni ovlab birdanaga qafasga solib qo'yishgan bo'lmasa uchib ketadi h an ki an ana shunaqangi o'ylab bir xayoliga kelgan foydalarni yozib bitta kitob qo'yib ketgan besh yuz betlik kitob bor bir xotir deb kitob nomlagan ana shuni mana o'zimiz qarang vaqtimiz yetmay qoldi hozir olloh tavfiq bersin davom ettirishlikni niyat qilganmiz foydalarni yozardik mana qarang o'tirib ana shu u yoqdan bu yoqdan oyatlarni o'qiganda xayolga kelgan foydalarni yozib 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 mana uch yuzga yaqin foyda bo'ldi ko'ryapsizmi ana yani shu hayolga kelgan oyat o'qigan hadis o'qiganingizdagi favoidlarni bunday yozib qo'yaversangiz umrini oxiriga borib qarasangiz katta bitta kitobga aylangan bo'ladi u ko'p bunaqa hozir o'tamiz ulamolar siatlada bu narsa shuning uchun ham foydani bila olishni işte, o'zi bir yo'l deyapti bila olgandan keyin uni saqlab qolishlikni o'zi yana bir yo'l so'ngra endi uni yo'liga qo'yib loyiq o'rniga qo'yib ishlata olish uchinchi bir yo'l yana u vaqti kelganda ishlata olishlik uni ya'ni ana shu uchta narsa jamlansa tolibga ko'p qiroatning foydalari jamlangan bo'ladi va samarasini ana shuni tergan bo'ladi ya'ni mevasini ko'radi demoqchi imom navoiy aytgan ekanlar tolib ilmni nozik nozik masalalarni kamyob masalalarni yozib qo'yishlikka targ'ib qilganlar kitob o'qiganda eshitganda shayxdan hammasini yozish kerak aytadilarki biror bir foydani ko'rsang yoki eshitib qolsang qanaqangi fanda bo'lishidan qat'iy nazar shunga haqir sanama balki uni yozib qo'yishlikka shoshilgin so'ngra shuni yozgan narsangni ko'p mutolaa qilib yurgin ya'ni aytdikku o'sha daftaringizni keyin o'qib chiqsangiz xuddiki o'sha ki, kitoblarni hammasi o'qib chiqqanday bo'lasiz masalan o'sha daftaringizga mingta kitobdan foyda yozgan bo'lsangiz yig'ib bitta daftarni o'qib chiqasiz mingta kitob takrorlab chiqqanday bo'lasiz bu juda muhim narsa bua ilm ana shu bilan rivojlanadi va yana aytganlar la tahsila faida imom navoiy aytyaptilar bir foydani hosil qilganda sen uni kechiktirma ozgina bo'lsa ham u foyda yozib qo'yishlikni kechiktirma imkon topdingmi yozib qo'y uni hosil bo'lishligiga keyin agar xotirjam bo'lsang ham o'zingcha ya'ni masalan ha mana keyin kitobda turibdiku yana ochib yozib qo'yaman deb paysalga solmagin chunki kechiktirishlik ofatdir chunki ikkinchi zamonda boshqa foydani hosil qilasan hali u birinchisi esingdan chiqib ketishligi mumkin keyin ya'ni aytmoqchilarki bitta foyda masalan oldingda turgandek ko'rinsa ham ha yozaman deb keyinga qo'yma uni yoz hozir esingdan chiqib ketadi hoziroq yozib qo'y ha ertaga keyin boshqasini yozasan deyapti imom navoiydan qimmatbaho bir nasihat mana toliblarga a lafta lafta degani e'tibor mana mana shuni tutgun baraka topasan qancha qancha olimlar bor hassat chekib afsus chekib qolishgan foydalarni yozib qo'ymaganlar zehnidan qochib ketgan yoki xotirasiga suyangan xotirasi esa keyin unga xiyonat qilgan chunki ulamolar aytishadiki al hifzu alhfzu xotira xiyonatkor ya'ni odamni xotirasi pand beradi yozib qo'ymasa mana qarang shunga bitta misol imom ibn hajar rahmaulloh aslida u kishi o'z asrlarining hofizi deb nomlangan ya'ni zihnda tengi yo'q odam bo'lganlar lekin o'sha kishiga ham hattoki xotirasi pand bergan ekan mana u kishi gohida bir foydalarni yozib qo'ymaganiga ko'p afsus chekkan ekanlar u kishining shogirdlari sahoviy o'zining javohir va durar kitobida aytadilar aslida mana shu javohir va durar kitobi ham foydalar jamlangan kitob u yoqdan bu yoqdan terilib jamlangan o'sha kishi aytadilar şey tafsir haqida gapirib turib ibn hajar tafsir ilmida ollohning bir mo'jizasi edi deydilar ya'ni o'zgacha tafsir qilardi qur'onni lekin o'sha kishi ko'pincha ibn hajar afsus zohir qilardilar ya'ni afsus chekar ekanlar bir e, foydalarni e'tiborsizlik qoldirganligiga bu foydalar boshqa joyda naql qilinmagan foydalar bo'lar ekan u kishi umrlarining oxirida ko'p afsus chekkan ekanlar ba'zi o'shanaqangi boshqa joylarda topib bo'lmaydigan oyatlardan o'zlari olgan foydalarni yozmay qo'yganligiga ya'ni aytmoqchiki bir oyat bor ekan bir oyatlardan u kishi shunday bir faoitlar olgan ekan xotirasiga suyanganlarda yozmaganlar u foydalarni lekin uni boshqa joydan topib bo'lmaydigan foydalar bo'lgan ana shuni umrlarini oxirida unutib qo'yganlariga juda ko'p afsus chekib shogirdlariga gapirib bergan ekan ibn hajar hr endi yani, esiga kelmayapti yani, keyin qanaqa foyda olgandim shu oyatdan deyapti esiga kelmayapti ya'ni keyin umrlarining oxirlarida oxiri ba'zi talabalari o'shanga e'tibor qilib shayxni og'zidan nima chiqsa yozib qo'yadigan bo'lgan ekan O'zlarining esdan chiqsa ham shogirdlari yozib qo'yadigan bo'lgan keyin mana fi butunil maqabir odamlar aytgandekqabriston ichida qancha hasrat bor degandek ya'ni uliklar qancha erisholmagan hasratlar bo'lganidek olimlarda ham gohida shunday hasrati bo'ladi esdan chiqib ketadi foydalar. mana sen siyar nubalo yoki siyar ulamoga qaragin ulamolarni qay da darajada zamonni g'animat bilib foydalarni yozib qo'yganligida ajabtovur ishlarni ko'rasan imom buxoriy h qarang mana jabalul hifs bu kishi ya'ni xotiraning tog'i xotirasiga gap bo'lishi mumkin emas kechasi bir necha marta uyg'onib bir foydani yozib qo'yish uchun uyg'onar ekan ya'ni bunday xayoliga bir foydali gap kelib qoladiku ana shuni ha ertalab tursam yozaman demagan chunki ertalab tursa esidan chiqib ketadi shunday uyg'ongan zahoti turib yozib qo'yar ekan gohida ko'rasizmi masalan bitta tush ko'rasiz shunday haligi ertalab turganingizda esizda bo'ladi peshinga borib qarasa esidan chiqib ketgan bo'ladi ana shundan qo'rqqan bitta foyda kelib qolsa xayoliga shu zahoti uyqusidan uyg'onib turib yozgan shuni u kishining shogirdi mana farobriydan keladi yoki farobriy desa ham bo'ladi men muhammad ibn ismoil buxoriy bilan bir manzilda bir kechada o'tirgandim u kishiga men hisobladim kechasi uyg'onib chiroqni yoqardi yana uxlardi uyg'onib chiroqni yoqardi yana uxlardi bir kechada o'n sakkiz martalab ana shunaqangi qilganligini men kisida de hisobladim deyapti ya'ni turardi chiroqni yoqib bir foydali gapni yozib qo'yardi yana o'chirib uxlardi yana turardi yana yozib qo'yardi yana o'chirib uxlardi vahokazo bir kechada o'n sakkiz martalab uyg'onardi yani deyapti qarang ana shu uchun u kishini kitobi yani mana shu biz bilgan sahil buxoriy bo'lgan mana ya'ni juda foydali kitob va imom shofiyni qarang mana u kishidan humaydiy u kishining hamrohlari hikoya qiladilar ikkalalari misrda bo'lgan paytlarida ba'zi kechalarda u kishi ko'chaga chiqib ketibdilar qarasalar imom shofiyning chirog'i yoqiq u kishining oldiga kirib shofiyni oldiga qarasalar qog'oz varoq va siyohlar oldida turibdi imom shofiy yozib yotibdi yarim kechasi bir narsani humaydi aytgan ekan bu nimasi ya ab abdulloh yani uxlasangiz bo'lmaydimi yarim kechasi chiroq yoqib nima qilibyopbsiz deganda va imom shofiy aytar ekanlar men falon hadisda falon masala haqida fikr qiluvdim ya'ni bir foyda keldi xayolimga qo'rqdimki menga ketib qolmasin shu foyda shuning uchun ham chiroqni yoqib yozdim degan ekanlar ertalabgacha paysalga solmagan shu zahoti turib yozib qo'ygan mana abu vafo ibn aqil al hmbali ham o'sha foydalari o'tdik uni qaytarib o'tirishga hojatimiz yo'q ya'na u kishi bir necha marta kechasi uyg'onib yozishliklarini avvalgi bahslarda o'qidik yana shundan ibnul abbor hofiz siyratlarida keladi Abul Qasim, u kishi alloma abu qosim ibn mard at tamimiy haqida aytgan ekanlar u kishiga qanaqangi kitob olib kelinsa pasti balandiga qarab chiqardi kitobni agar qanaqa foyda topsa unda o'zining varaqlariga birdaniga ko'chirib yozib qo'yardi hatto oxiri shundan bir kitob jamlandi deyapti yuqorida aytganimizdek foydalar degan bir kitob jamlanadi oxirida mana aslida mana ibn qoyim qoi favoit kitoblari bor ana shunaqa bo'lib jamlangan hofiz ibn hajar o'zlarining kitoblarida imom zarkushiyning tarjima hollarida zikr qiladilar u kishi kitob bozorga borar ekanlarda kitob bozorda kitob do'konga kirib olib qarang kun bo'yi qog'oz varagni olib olib kitoblarni ochib qanaqangi foydani ko'rib qolsa yozib ketaverar ekan ya'ni kitob maktabasiga kirib olib shunday ochadi kitobni tabiiyki ochgan joyidan bitta foyda chiqadi birdan yozib ekan so'ngra uyga borib shuni kitobiga qo'shib qo'yar ekan ya'ni ana shunday qilib bir kitob jamlagan kitoblarni shunday ochadi bitta foydali gap chiqib qoladi borib jamlab qo'yadi ko'p ulamolar ana shunaqangi foydalar haqida alohida kitob qilib jamlab ketishgan mana masalan kitobul funun ibn aqilniki eng katta kitob bu sakkiz yuz mujallat kitob qarang foydalar kitobi sakkiz yuz mujallat bo'lib ketgan tasavvur qilyapsizmi foydalari bu hali ya'ni u yoqdan bu yoqdan eshitib qolib foydali qilib yozgan o'qib yoki xayoliga kelgandan va vazir ibn hubayrani faoidul avniya kitobi bor va ibn javziyni soydul xotir kitobi bor va boshqa ulamolarda ham bor soydul xotir kitobi. ham bor mana qarasangiz 500 yuz bitlik kitob mana shu soydil xotir kitobi va Qoidul avabit kitobi bor yana 400 yuz yil mujalladlik 400 yuz mujallatlik kitob bu 400 yuz mujallad ya'ni foydalar jamlangan va uyunul favoit ibn najorning kitobi bor e, 7 6 mujallat kitob bu va Badaiul badaul va vfaoi ikkita kitob bu badoil favoit kattaroq favoit kichikroq kitob badoil favoit ikki mujallatga yaqin favoit esa kichikroq bir mujallad bu ibn qoyumniki ikkalasi ham bu kitoblar ya'ni inshaalloh dars qilamiz bulardan ham ibn qoyum kitoblari va tazkira kitobi ellik mujallad faroid miqriziyning kitobi bu ham foydalar kitobi va tazkira kitobi uni 100 mujallat kitob qarang foydalar kitobi ham faqatgina foydalardan iborat ba'zilar 80 mo'jallat degan ekan ba'zilar 100 mu'jallat degan ekan demak hammasi yetib kelmagan bizga buni va suyutiyning tazkira kitobi har xil fanlar haqida ellik mu'jallat bu va sofadiyning shunaqangi tazkira kitobi bor yana u ham o'ttiz mujallatdan ko'p har xil tobalarda chop qilingan kitob xullas mana bu narsada hamma ulamolar siyratida bor qaysi olimga qarang ana shunaqangi favoit kitobi bor borni shuning uchun ham agar siz tolibilm bo'lsangiz palapartish o'qimang va palapartish da'vat qilib dars tarqatmang o'lganingizdan keyin yo'q bo'lib ketadi hammasi ilmni saqlab qolishlik ana shuning uchun ham doim aytyapmiz mana raqamlab mana qarang va uni kitob shakliga keltirib mavzulab bo'limlarga ajratib mana shunaqangi tartibli uslubda dars bermasangiz o'lganingizdan keyin ilmingiz yo'qolib ketadi ba'zi odamlarni hozir ko'rasiz to'g'irlashlari uchun gapiryapmiz buni haqorat uchun emas mana kanallariga darslar tashlaydi boshqalar qilmaydi tartib yo'q nechta narsa bo'ldi u yerda nechta ma'lumot bor raqamlamaydi boshqa qilmaydi pala partish odat o'ntar tushib ketaveradi hamma narsa qarasangiz o'lganingizdan keyin yo'qolib ketadi buncha ilm aytyapmizku raqamlab raqamlab tarqatsangiz ilmni o'lganingizdan keyin inshaolloh saqlanib qoladi chunki masalan uch yuzinchi desa keyin to'rt yuzinchisi yo'q bo'lsa besh yuzinchiga o'tib ketgan bo'lsa odamlar birdan izlaydi qaragin mana yerda yuztasi tushib qolibdi deydi izlaydi raqamlamasangiz kim biladi qaysidan keyin qaysi keladi yo'qolib ketadi ana shunaqa bo'i ko'p ilmlar ya'ni endi hech kim o'ylamasin biz masalan hozir foydalarni haligi xotiraga suyanmaslik kerak yozib qo'yish kerak dedikku bunda endi hech kim o'ylamasinki biz yodlashlik ahamiyatini kamaytiryapmiz emas ya'ni yodlamasdan quriq yozib qo'yaver deyotganimiz yo'q uning sha'nini yerga urayotganimiz yo'q unday demoqchi emasmiz deyapti bu ikkala gap o'rtasida o'zi teskarilik yo'q alhamdulillah ya'ni yodlash kerak faqat kitobga suyanib qolmaslik ham kerak lekin o'z navbatida faqat xotiraga ham suyanib qolmaslik kerak xotira pand beradi yodlang va yozing sodda qilib aytganda mana biz yuqorida zikr qilgan zotlarimiz o'zi qarasak yozgan bo'lsa ham ular albatta u uh, katta hofizlardan edi ular ya'ni faqatgina kitobiga suyanib qolmagan yozishligiga qo'shimcha ravishda katta hibsi bo'lgan yodlagan ham lekin e'tiborsizlik qilmaslik kerak yozishlikka ke baribir yani va ham a mana shu yerda demak bu kitobimiz tugadi demak bu mavzu aslida unaqangi yuqorida o'tgan utken darsda aytganimizdek uzoq sharhlanadigan mavzu emas himmatlar ko'tarilishligi uchun va toliblarga berilgan ba'zi tavsiyalar bo'ldi bu endi hozir himmatlar tushib ketgan hattoki himmat haqidagi darsni eshitishga himmatlar yetmayapti tasavvur qilyapsizmi shuning uchun ham bu mavzuni mana tezda sharhlab o'tdik inshaalloh bunga o'xshagan katta katta yana kitoblar bor e, bu eng oxirgi darajaga dara qo'ygan rejamiz vaqti kelsa ulardan ham dars qilamiz inshaalloh سبحانك اللهم وبحمدك واشهد ان لا اله الا انت واستغفرك واتوب اليك